Obunachilar, mollar o'ta originallar keldi. Haligi ko'ryapsizlar, 23 million, 22 million, 21 million. Ziyraklarmi? Mana shvedlar ko'rinadi. O'ta ideallari. Narxi 19 ham yo'q, 18 ham yo'q, 17 million 700 dan. Shvedlar nima deyapti? Videoni oxirigacha ko'ring. Bitta like bosib bo'ldi, ketaveradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Saroy bozori kanali hurmatli obunachilari. Bizni muntazam ravishda, tasodifiy ravishda kuzatib borayotgan YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, buqa ishqibozlari, mana bunday yemga tayyor boqma buqa ishqibozlari. Mana bugun sizlar uchun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur optimchilar va arzonchilar yig'ilgan Saroy qishlog'i Toshloq mahallasidan siz tanigan, siz bilgan arzonchi optimchi ukamiz, ya'ni Usmonjon ukamizni mini mol firmasidamiz. Obunachilar, bugungi kunimiz 16 aprel, haftaning payshanba kuni, 2026-yilda mana bunday syomkalarimizni qilyapmiz. Layklarni bosib, videoni maksimal darajada tanish bilishlarga jo'natasizlar. Biz bo'lmasa buni ma'lumotlarini Usmonjon ukamizdan olib beramiz. Assalomu Hormang. alaykum. Va alaykum Yaxshimisiz? assalom, assalomu Kelyapsiz. alaykum. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Saroy bozorining yashaydigan obunachilari. Hojat hojilar bilan yaxshimisizlar? Charchamay. Likelarni bosyapsizlarmi? Xudo xolasa mollar o't originallar keldi. Kecha partiyamizga yetkazganlarga Xudo xolasa yaxshilab boqimdan. Yetkazilma obunachilar mana. Telefon qilishga shoshilaverasizlar. Shvedlar zo'r keyin. Oq quloq oqdim shu. 7 ta molim bor, 7 dan biri qizi. 6 tasi shved. Hamma ko'raverasiz, Xudo xolasa. Bo'laveradi. Ha, bo'lmasa bir shundan boshlaylik. Aka, bu Bularni shundan narxini boshlaylik. tirs-tirs aytaylik, чтобы kechgacha uylariga mol kirib Aka, borsin, har doimgidek. Aytdimu, bizda shu meni ko'rib o'zi bilib olish narxini arzon qo'yish mumkin. Otangizga rahmat. Qadrli obunachilar, birinchisiga mana bunday Shved Shvedda eng hali kulpinasi nuqtasi deydi-yu obunachilar. Mashalloh, mana shuni ko'ringlar, chizig'ini. Voy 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 voy, nima deyapti, ey. Yelka yorib bo'lgan. Yelkani haqiqatdan yo'rgan. Bu obunachilar, bu kichkina buzoq boshlanishi. Bu hali buni yelka kattaygandan keyin bu manaqasiga, mana shu joygacha keladi. Qo'lingizda inshaalloh 50 degan darajaga yetadi mana shvedimi. Suyagi buzoq variantini O'ta ideal. ko'rib ko'rasizlar. Uzunlig'ini, metrajni buqa bo'ladi, Xudo xohlasa aka. Mashalloh. O'ta ideal. Ay, jonivor. Xo'p, birinchisiga nechta qo'yamiz? Aka, birinchisiga 5 ta qo'yib beraylik. Beshta Bu yerda qo'yaylik. mol bir xil. Просто разница qilib beramiz. Haligi misol, xatya misol bitta oladigan odam 5 ta, 10 ta oladigan odam bor, lekin narxini chiqarib qo'yamiz. Misol, Chiqarib qo'yiladi. Oxirida bitta olaman desa, bitta ham qo'yib beraman aka. Bo'laveradi. Bu Bo'lmasa birinchisiga birinchisiga shvedimiz. Shved. O'zi hammasi shved bo'ladi. Bu bir aka. Aka, mana ikkinchisi. Xo'p, ikkinchisi. Oq quloq tumshuqda yana bitta. Tumshuqlariga ahamiyat Mol berasizlar. oldiga keladi. Eng muhimi mol uzunligiga e'tibor beringlar bo'ldi. Uzunligi. Liniyasi, oyoq qo'llari yaxshi Uzoq. bo'lsa, mol xudo xolasa yaxshi yeb ichganidan dalolat beradi obunachilar. Xo'p, bu ikkinchi shvedimiz. Buni ham orqa boshini ko'ringlar. Suyagi buzuq varianti endi. Ochig'ini aytganda o'sha yemlab boqib foyda qiladigan inshaalloh variantidan obunachilar. Oldi oldi ko'rsatib qo'ying aka. Oldin tuyoqlari, stakan tuyoq, oldi o'ngillari. Mana oq quloq bu ham aka mana. Oq tumshuq. To'rtga shved boqaman deganlar telefon qilyapman. To'ppa to'g'ri. Ketaveradi. Bu yoki ikkimi? Xo'p, Mana. ikkinchisi. Uchinchisi yana bitta. Xo'p, uchinchisi. Bu bir go'zal narsa aka. Jonivor. Eng muhimi tepa qismlari bundaqasi teng ekan obunachilar. Xo'p, oldi gardanlariga ahamiyat berasizlar. Kalla boshiga bitta. Kalla boshiga ahamiyat berasizlar, xudo xolasa mana o'zlaring ko'rib turibsizlar obunachilar. Garbonoslari ko'rinib turibdi. Shved so'rg'onlar yana shved muborak. Xo'p. Aka, bu uchinchisi bo'ldimi? Xo'p, uchinchisi bo'ldi bunisi, qani? Ko'rsating. Bu Просто bir yemak yemaga olasiz. Yem yesa mana oldi yelka yorib bo'lgan joylari mana. Yelkalari ochilib. Xo'p, bu uchinchi variantidagi Uch mana. Ketdi. Aka, mana bu to'rt. to'rtinchisi. Bu bir bo'lakchi narsa aka. Bo'lakcha narsa haqiqatdan rangi bir o'zgacha, ay, qarang. O'ziga jalb qiladigan. Kalla bosh oq, bo'yin tumshuqlar tepasi qora, keyin yana oq. Oyoqlar mayda yengil qora. Ha, endi tasvirlasak, ochig'ini aytganda u ko'p bu maqtamaylik, ochig'i narx ko'tarilib ketib qolmasin, ha. Narx biza ko'taramiz, orqadan ko'rsating. Mana son chiqib o'zi solib bo'lgan jonivor mana. Mana jonivor. Xo'p, Aka, bu bu to'rtta. to'rtinchisi. Aka, mana Xo'p, beshinchisi. beshinchisi. Beshinchisi oyoq qo'li baquvvat ekan. Juda baquvvat, orqa ko'pisi Mana, bor. ko'ring. Orqa quloq ko'pisi uzunligi. Вообще bu narsa. Xo'p. Bu ham oq quloq oq tumshuq. Bu ham shved. Xo'p. Rost bugun shvedlar kuni bo'ldi aka. Bo'lmasa bunday qilaylik, qarab turing, qo'lni bering. Ha aka. Beshtasini mana ko'rinib turibdi, bo'yi bir xil ekan. Bir xilda ha. Xudo xolasa kelingchi, qo'lni bering. Aka, bo'ylari Narxi nechi puldan olibsiz? 18 olishar bo'yni aka. Xo'p. Narximi? Ha. Narxi yengil. Haligi misol 21 million. Voy, 20 million. 500 ming o'tib Ha, beraman. bunaqa narsa qilmay qo'ying. Ha. Telefon qilib obunachi dangalga dangalma. Bir jagonna bo'yi 1.18 dan. Narxi telefon qilingan 18 million 200 mingdan telefon qilingan bexayrh ish bo'lmaydi, o'tib ham beraman. 18 million 200 mingdan. Ya yarim qiling, ya 18 qiling. Bo'ldi, 18 million 500 ming, sizga 300 ming o'tib beraman. Olsin. Telefon qilsa qarab turing, 18 million 200 mingdan Toshkentgacha vodiy bo'ylab Usmonjon uka deysiz, o'tib berasiz. 18 million 100 mingdan. Barakasini Bo'ladimi? bersin. 100 ming so'm sizga yarashmaydi. 200 ming so'm o'tib ham beraman. Otangizga Mavlo rahmat. ketadi. Qadrli obunachilar, mana shu buqamiz ham ketadi. 18 Bu ham million. ketadi. Hop, 100 ming deyapti. Bu ham ketadi. Bexayr ish bormi 18 milliondan deb telefon qilaman. O'tib berasan degan obunachiga xudo xohlasa inshaalloh o'tib ham beradilar. Telefon qilishga shoshilaverasizlar obunachilar, xudo xohlasa. Aka. 5 tasi birida 18 ketaveradi. dan bir bo'lib ber ekan. Aha. Tanlavon 18 200dan bir joy ko'rina kamini ham qo'yadi. Otangizga rahmat. Mana shu gapingizga qo'shilaman. 500 ming birinchi dava, 500 ming, oxirida 200 ming, bunga 300 ming emas. Telefon qildi 18 ming 200dan bir joyga tanlavonmi yoqqan. Hop. Bir joy ko'rina kami ham. Bo'laveradi. Bo'lmasa obunachilar 5 tasini bitta aytdik. Xudo xohlasa undan keyingi variantidagi Yana shu- ikkitasini aytamiz. Yana shved. Yana bitta, yana shved nima deb qo'yib. Yana shvedmi? Bugun haqiqatdan ana shu bitta qora bor ekan xolos obunachilar. Bitta qora bor. Bu to'pponcha shvedimiz orqa boshini ko'ringlar. Bunisi ham suyagi buzuq variantidan. Tepa qismlari, bel qismlari eng muhimi molda bunaqa liniyasi xudo xohlasa inshaalloh kelgan. Xullas bitta to'rtta oyoq, bitta kalla. Bor. Ochib aytganda mana shu narsa. Hop. Hop, bu birinchisi. Bu Hop, o'zi aka. Ha, o'zini aytamizmi? Ha, o'zini qo'yamiz. Ha. Aka o'zi. Bo'yi 1.15 plyusga olishadi, 1.17, 1.15 plyusga Xo'p. olishadi. Narxi mana aka. Obunachi telefon qildi. Narigilardan 500 ming bersam bo'ladimi? Narigilardan o'shanda 17,5 million bo'ladimi? 17 million 700 ming bo'ladi. 17 million 500 ming so'm ekanda. Aka telefon qilsin 1 million kam, 17 million 200 mingga. Kami ham bor. Barakasini bersin. Otangizga rahmat. Obunachilar, Mana. haqiqatdan mardga mardmiz. 17 million 200 ming so'm. Ey, bexayr ish bormi? Telefon qilinglar, ey. Ketaveradi. Yana kami bo'ladi, xudo Bo'ladi, xohlasa. aka. Hop, bo'lmasa undan keyingisiga oxirgi variantiga Oyoq qo'li uzun ulidan. uzunidan menga puli yengili Yengili. bo'lsin, shu bo'yi bo'lsin degan obunachilar Bo'yi 1.17 telefon qilaverasizlar. santimetrga 17 bo'yi. santimetr. Ha, Lekin ya'ni. narigilardan xudo xohlasa narx arzon bo'ladi. Javob olsin. To'g'rimi? Aka mana. Hop. Bo'yi 1.17. Qop qora degan narsa. Bu ham- Prosta aka, yeb aka mavlo bir haftaga beraman yeb ichishiga. Bunga aka 10 kun sinab olib chiqar aka buni. 7siga 10 kun. Qorinni ko'ryapsiz. Ha. Yedirib, ichirib ko'rib bo'ldim. Nima aka? O'shancha javob gapiryapman. Hop, qo'lni bering. Narxi Qarang. aka? Ha. O'ta go'zal narx. O'ta go'zal. Telefon qilsin. Mana undan 5 metr beraman yana. Ha? Hop, o'taveringchi. Bo'ldi, yana bunga ham gapsiz yo'q, labiz labiz. 1 million kam. 16 million 200 ming so'm telefon qilinib bexayrh ish bo'lmaydi, o'tib ham beradi. Barakasini bersin. Otangizga rahmat. Qadrli obunachilar, 16 hop, million 200 ming. bo'yi 17 santimetr u, lekin narxi 16 million 200 ming so'm. Nima deyapti, ey? Hey, Bitta like. Bittadan like bosib qo'yasizlar haqiqatdan, ey. Mana bo'ldi. Mashalloh deymiz, nima deymiz? Endi aka. Hop. Mana 7 ta. 7 dan biri qizil. Hammasi 7 dan bo'yi biri bir xil qizil. aka. Ha, bo'yi bir xil endi. Bitta mashiniki 1-2 santimetr obunachilar, 1-2 santimetr past kelishi mumkin, lekin u 17 dan baland chiqadiganlari ham bor. Qo'lni bering. 7 tasini Aka, bitta joyga. Ha. Aka 5 tasi 18 million 200 mingdan. Hop. Bitta 17 million 200, bitta 16 million 200. Suyuq quyuqqa chaqirsan 18 million 17 million 900 keladi. Ha. Shayda o'zida aka 100 ming emas, 200 ming kam. Bir joyga olsa 17 million 700 mingdan telefon qilsa o'tib ham beraman aka. Barakasini bersin. Otangizga rahmat. Obunachilar 17 million 700 ming so'mdan xudo xolasa. Bir joyga Uka, olsa- molang menga yoqdi. Ochig'ini aytganda kuzgacha boqaman, ta kuzda bularni yemga tashlayman degan obunachilar. Telefon qilinglar, 7 tasi bitta joyga xudo xolasa kami ham bo'ladi, dastavkasi ham bo'ladi. Telefon qilishga shoshilaverasizlar. Biz bo'lmasa video syomkamizga yakun yasaymiz. Kelgusi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.